Uyu salom YouTube ahli, bugun sizlar bilan men Kasellas. Bugungi videoda bolalar Skyblock kartasida o'ynaymiz. Bo'lmasa boshladik, bunaqa videolar kam bo'ladi. Iltimos qo'llab-quvvatlashni, bitta like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Bo'lmasa boshladik. Buni bolalar men hardcore'da boshladim. Ya'ni o'lsa kirka olamiz. Sliz nima kerak? Daraxt blok endi keraklar. Qani boshla. Slizmi? Blokni oldik. Yonib ketyapti. To'g'ri, hozir tagiga qo'yaman. Ba, ana. Uhi. Ana. Oh, darajam bir bo'lib ketibdimi? Bizani hozircha maqsad mana bugun boramiz, keyin bunga Olmosga borish kerak. Hozir ketadi. Vohi. Ay, yonib ketsa, yonib ketsa. Tosh narsalar qilib olishimiz kerak. Hech bo'lmasa o'ldi. Hardcore'da boshladik. Daraxt topman. Ana u ham yo'q. Qani bitta topor kerak. Bo'ldi. Topor bilan hammasi yaxshi bo'ladi. Endi qaysiga boramiz? Birinchi bo'lib daraxtiga boraylikchi. Mayli, yog'ochdan foydalanamiz endi. Tez, tez. Turibki bosaveraymi? Rosa hardcore'da boshlaganman-da. O'lsam tirilish qiyin bo'ladi deganim bu. Ichida nimadir bormikan? Ko'zimga bo'g'dek ko'rinyapti, yaxshimi yo'q ekan. Uch blok olamiz. Endi almazga borishimiz kerak, almazga. Bu karta bolalar o'zim yaratdim. Hozircha Nezerga qanday boramiz endi? Oho, Nezer sal teparoq bo'lsa zara yaxshiroq bo'lar ekan. Olamiz, olamiz, olamiz. Bemalol endi bu yoqqa kelib ketamiz. Hozir buni yog'och qilib olamiz. 17 ta. Nezerga ohi. Uy. Tuk. Nezerga yoki almasa. Almazga bo'lsa almazga-da. Rostini ayting. Boshladik. Voy, turib o'rnimdan qilyapman. O'tir. Vahi. Voy, jonim ham kam. Hardcore'da boshlab rosa qilibman. Almaz, almaz, almaz. Hamon juraylik. Yog'och ham tugadi. Mana qilsak, bemalol yugurib yurishga yetadi. Uy, uy, hamma joy teshyapti. Ha, effektiv berardi. 10 lira berilyapsam bo'lar ekan. Adashib effektiv birini bosganman. Olmazim. Ha, olmasdan qutuldik. Ya o'zi bitdi ekan. Hozir yer tepasiga tushib ketishimiz mumkin. Almaz, almaz, almaz. Bir tekis yo'l qilib qo'yaylik-a. Bunday, bunday, bunday. Almazimdan yana almazda ketib qolyapti. 22 ta almaz yetardi. Hali Nezerga. Uy! Aslaha. Boshladik. Hozir menga stojim kerak emas. Oyoq kiyim jonni ishdan bo'ldi. Shu narsalar bilan hech qachon boshimga kiymayman. Eng qizig'i. Endi qayoqqa? Oh, nimadir ko'rinyapti. Qani bir yaqinlashtirib ko'raylik. Bu yerda temir, narada oltin. Bizga bular nima kerak endi? Bizda almoz bor, yaqinda almoz bor ekan. Ana. Ya borib ko'ramiz. Borib borganda qulayroq deyman. Tushib ketish xavfi juda baland lekin. Ya, almoz narsalar yasab olmabmiz. Ehtiyot bo'lish kerak. Hamma joy teshyapti. Xuddi faqat tint portlatgandek. Tezroq, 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 tezroq. Yetib borib bo'lmagan, короче. Bizga kerak emas temirlar. Bizda Almaz bor. Tezlash. Endi Netherga suramiz. Bir qilich qilib olishim kerak. Qilich kirka, qilich kirka, qilich yasayman. Ana. Mana sababi. Uy, lava ozgina qoldi o'zi ham. Ovqatim ham yo'q. Hech bo'lmasa yo'qqa borib. Cho'chqa go'sht bor-ku. Ketdik, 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 ketdik. Lava oqishini endi. Mana to'xtatib qo'yish kerak. Tosh blok ko'pman. Yaxshi. Qo'lim yetmaydi. Va, bormayapti. Hozir yonib ketamiz. Uxti. Voy, mana bunday. Mana bunday. Yonib ketadi dedim, ha, dedim. Qilich olamizda, diamond qilichimizni olamiz va biza Nether'damiz.